Я без паспорта хочу. Приезжай. Маш, он до этого был массажем. Ну что ты говоришь? Не знаю. Haqiqat mı ya tuhmat? Migrant haqiqatan massaj xonada qizlarga tegingani rostmi? Moskvaning Mitish rayonida o'zlari bilan hujjati bo'lmagan migrantlarni stroykadan olib ketishdi. Dvorniklarning qadriga yetadigan rus mahalliy aholisi dvorniklarga pul berdi. За то, что ты в четверг здесь ломал, снег долбал, прими, пожалуйста, от наших жильцов маленький комплиментик. Rossiyadan va uzoq yaqindan bizni muntazam kuzatib kelayotgan qirg'iz, o'zbek, tojik va turkman millatidagi hurmatli obunachilarimiz, kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men Qilichbek. Bugungi videoroligimiz orqali siz ko'rgan, ko'rmagan, eshitgan, eshitmagan xabarlarni, yangiliklarni videorolik orqali sizlarga taqdim etishlikka biz tayyormiz. Sizchi hurmatli obunachilar, tayyormisizlar? Agar tayyor bo'lsalaringiz, videoga bitta mochna like'ni bosib qo'ying sizlar va albatta kanalimizda mehmonlar, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishlikni unutmang. Iltimosimizni bajardingizmi? Sizlarga kattakon rahmat. Demak, biz xabarlarni sizlarga taqdim etamiz. Navbatdagi red tadbiri Moskvaning Mitish rayonida bo'lib o'tdi. O'zlari bilan xat hujjatlari bo'lmagan migrantlarni Mitish park turar joy majmuasi qurilish maydonidan militsiya xodimlari ularni adeleniga olib ketishdi. Video rolikda ko'rishingiz mumkin, patenti, xat hujjati yonida bo'lmagan mehnat muhojirlarini qurilishdan Adelinaga politsiya xodimlari piyoda olib ketishmoqda. Sabab avtobusga sig'may qolganligi. Shuning uchun hurmatli obunachilar, har doim patenti to'g'rilab yonlaringizda olib yuringsizlar. Moskva va Moskva oblastidagi obunachilar, sizlar granitsa kirdi chiqib qilmoqchimisizlar? Ishonchli va komfort taksi kerakmi? Unda men sizlarga Abdulloh akamizda taksi xizmatlarini tavsiya qilaman. Bu akamiz 1 yildan buyon bizda obunachilarimizni granitsaga olib borib kelish bilan shug'ullanmoqda. Mashinasi komfort, muomalasiga gap yo'q. Ekranda nomer turibdi, 7/24 soat ishlaydi. Telefon qilinglar, telefon qilgan vaqtda shunday deyinglarki, men Qilichbekda obunachisman, bizni granitsaga chiroyli olib borib kelib qo'yding, bo'ldi. Sizlarni granitsaga olib borib kelib qo'yishadi. Akalar, men sizlarga har doim eng yaxshilarini tavsiya qilganman. Navbatdagi xabarimiz. Bu haqiqatmi yo tuhmat? Migrant massaj xonada qizlarga tegajonlik qilganligi rostmi? Kelinglar, mana bu videorolikni tomosha qiling. Без паспорта хочешь? Он до этого был массажем. Ну что ты говоришь? Не знаю. Ты над нами поиздеваться решил, что ли? Нет, конечно, не первый раз я сейчас приеду. Ты не первый раз уже здесь. Что ты лапшу нам на уши вешаешь? Зачем ты лапшу нам на уши вешаешь, а? Видеоны ko'rdilaringiz. Bu videoning na boshlanishi, na oxiri bor. Buni men tuhmat deb baholayman. Chunki men birinchi kommentariyada Telegram kanalim silkasini qo'yganman. O'sha joyda tuhmatligini aniqlab, fakti bilan ko'rsatib qo'yganman. Bemalol birinchi kommentariyada silkani bosib ko'ringlar videoni, qanday qilib tuhmatligini men aytib bera olaman. Chunki u kommentariyada satta lasharalar izoh qoldirganini ko'rishingiz mumkin. Musofir yurtda hozirgi vaqtda migrantlarga nisbatan provokatsiyalar juda ham ko'payib bormoqda. Shantajlar va shantaj qilyapti, provokatsiya qilyapti va ulardan pul talab qilyapti. Shuning uchun musofirda ishlab yurgan qirg'iz bo'ladimi, o'zbek, tojik, turkman bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, aziz obunachilarimizni biz har doim ogohlantiramiz. O'zbek bor joyga boringlar. Choyxona bo'ladimi? Dam olish joyi bo'ladimi? Massaj xona bo'ladimi? Hijjama xona bo'ladimi? Klinika bo'ladimi? Bemalol borishlaringiz mumkin. Chunki ular bilan kelishib keta olasiz. Ular bilan o'zbek zabon bo'lib gaplasha olasizlar. Akokalar, men sizlarga har doim to'g'ri yo'lni ko'rsatganman va mana bunday o'rni yo'q shiltalarni oldida jimgina turishlaringizni men xohlamayman. Qo'pol qo'yatganda chumongiz chiqib. Shuning uchun qayerga borishingizni o'zingiz hal qiling. Navbatdagi xabarimiz dvorniklarni qadriga yetadigan rus mahalliy aholisi migrantlarga kichik bo'lsa ham pul mukofotlarini подарка qilishdi. Marhamat, tomosha qiling. Жильцы собрались
У нас немножко здесь, конечно, больше было. Вот. Решили тебя поздравить с днем рождения, с 23 февраля. За то, что ты в четверг здесь ломал, снег долбал, прими, пожалуйста, от наших жильцов маленький комплиментик. Спасибо. От чистого сердца, от всей души. Пожалуйста, не оставляй наш дом. Мы тебя да. любим и всю вашу семью любим. Если вы уйдете, мы без вас пропадем. Поздравляем. Demak, hurmatli obunachilar, bugungi sizlarga yetkazadigan, siz eshitgan, eshitmagan, ko'rgan, ko'rmagan xabarlarimiz, video roliklarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Videomizdan, kanalimizdan har doimgidek uzoqlashmagan holda mana bu ikkita yondan chiqqan videoni ustiga bosib, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizga ehtiyot qiling, hurmatli musofir obunachilarimiz.